Assalomu alaykum. Toshkentda yakshanba kuni tunda bloger Mir Aziz Bozorov o'z uyi oldida do'pposlab ketildi. U hozir bir nechta jarohatlar bilan kasalxonada qolyapti. U o'sha kuni Toshkent markazidagi Amir Temur xiyobonida K-pop va anime muxlislarining yig'ilishini o'tkazishini chaqirgan ekan. Ammo o'sha kuni u yerda shuningdek LGBTga qarshi norozilik namoyishi ham bo'lgan va u yerda zo'ravonliklar kelib chiqqan. Bizga bir video kelib tushdi. Shu videoni sizga hozir taqdim etamiz. Ogohlantiraman, u ko'nglingizni xira qilishi mumkin. Avvaliga o'zingizni tanishtirsangiz va Mir Azizga kim bo'lishingizni aytsangiz. Mening to'liq ismim Sagdiyeva Naila. Men Mirza Azizning yoriman. Ya'ni u bilan romantik munosabatdaman. Siz Mir Azizga qarshi kechqurun qilingan hujumni videoga yozib olibsiz. Aytib bering, qanday yuz berdi bu? Это не вечером, это ещё где-то днём началось. То есть мы заметили, что hammasi kechqurun emas, kunduz boshlandi. Biz soat tushki 4lardan boshlab orqamizdan qandaydir mashina kuzatayotganini sezdik va bu kechgacha davom etdi. Bu g'alati kuzatuvni sezgach, uning uyiga borish xavfsiz bo'lmasligini angladik. Mirza Aziz uyidan kompyuterimni olay, keyin boshqa joyga boramiz dedi. Biz uning uyiga kelganimizda u mashinadan chiqib podyezdi tomon yurdi va o'sha paytda unga ikki tarafdan ikki erkak tashlandi. Biri bir tarafdan, ikkinchisi boshqa tarafdan va uni qo'llari bilan ura boshlashdi. Soat tungi 12 yarimlar edi. Это где-то было половина 12-го. Ular sizni kutishayotganmidi yo orqangizdan ergashib kelishdimi? Katta ehtimol bilan kutishayotgandi. Ya'ni ular adresni bilishgan. Да, потому что Ha, chunki ortimizdan yurgan mashina biz uy tomon burilganimizda o'tib ketdi. Mening o'ylashimcha, unga tashlangan 3 kishi u shu yerda yashashini bilishgan va kelishimizni bilganlar. 3 kishi deyapsiz. Ha, avvaliga 2 dedim. Keyin beysbol tayog'ini ko'targan 3-uchinchisi yugurib keldi. Tasvirlab bera olasizmi ularni? Это были мужчины под 2 метра ростом, то есть 1,90 м. Ularning bo'ylari 2 metr, 1,90 м, ajoyib harbiy qiyofaga ega kishilar edi. Videoim oxirida ko'rish mumkin. Uni o'zim ham qayta-qayta ko'rdim. Ancha yaxshi tayyorlangan bolalar ekan ko'rinadi. Qora sport ust boshida edilar. Uchovida ham kapyushoni bor. Yuzlariga tibbiy niqoblar tortilgandi. Ba'zilarida qora, boshqalarida oq. Ikkitasi qo'li bilan urayotgandi. Uchinchisi esa beysbol bitasi bilan. Ular nimadir deyishdimi? Yo'q, hech narsa deyishmadi. Абсолютно никаких слов не было. Кричали, возможно, nimalar deb qichqirishdi. Beysbol ushlagani menga qo'lini ko'tardi. So'kinib ket dedi. Asosan so'kinish bo'ldi. Aniq gap bo'lmadi va qichqiriqlar. Butun holat 2-3 daqiqa davom etdi xolos. Bu shunchalar professional tarzda qilingan ediki, 2-3 daqiqadan keyin ular qochib ketishdi. Hech kim hech narsaga ulgurmadi. Biz hatto militsiya chaqirganimizda ham ular ulgurishmasdi. Вам ничего не было? Shaxsan sizga jarohat yetkazilmadimi? Нет, абсолютно нет. Ещё, что я заметила, что Yo'q, aslo. Yana guvohi bo'lganim shuki, avvaliga ular qochib ketishmoqchi bo'lganda, beysbol tayog'ini ko'targan yigit ortiga o'girildi va Mirza Aziz tik turganini ko'rib qaytib keldi. U tayoq bilan yana uning tanasiga ura boshladi va Mirza Aziz yerga yiqilganda uning chap oyog'ining ortidagi bitta nuqtaga atayin bir necha bor urdi. Qayta-qayta 3-4 marta tushirdi. Mirza Aziz oyog'im deb qichqira boshlaganda ular uchalovi ham birga qochib ketishdi. Buni videoga tushirish fikri qachon keldi sizga? Но это буквально после первой минуты. Birinchi daqiqa, ilk soniyalardan keyindir balki. Video uzunligi 46 soniya.
Do'pposlash esa 2-3 daqiqaga cho'zildi. Men o'shanda qo'limdan hech narsa kelmasligini tushundim. Uch barzangidan biri behosdan menga tegib ketsa ham uchib ketgan bo'lardim. Qo'shnilardan biri militsiya chaqiraman deb qichqirdi. Men esa hech nima qila olmasligimni, lekin videoga tushirib olishim mumkinligini angladim. Shunda telefonim kamerasiga yoza boshladim. Hozir jinoiy ish ochilganmi? Da, ya chitala shto. Ha, o'ylashimcha o'rta darajali jarohat yetkazish aybi bilan jinoiy ish ochilgan. Meni o'sha kungi tungi birlarda ichki ishlar boshqarmasiga olib borishdi va u yerda qariyb soat 4 gacha qoldim. Mirzaizizni bir kasalxonada operatsiya qilishdi. Keyin boshqasiga yuborishdi. Men bunga tushunmadim. Men uni olib borgan travmatologiya yonida ham statsionar bor. Nega uni boshqa joyga olib borishdi? Uning qorniga yetkazilgan zarbalar tufayli uning ichki organlarini ham o'sha yerda uzi bilan tekshirsa bo'lardi. Lekin uni negadir boshqa kasalxonaga yuborishdi. Nega unday qilishdi deb o'ylaysiz? Ну, я не знаю, потому что когда я привезла его в травматологию, вот этот Bilmasam. Men uni travmatologiyaning tez yordam bo'limiga olib borganimda ortimizdan bir mashina ergashgandi. Ular shu atrofda to'xtashdi va men keyin kasalxona ichida bir necha kishini ko'rdim. Ular bari niqobda edi. Yuzlarini ko'ra olmadim. В масках медицинских, и поэтому там ни лица разглядеть ничего. То есть вы думаете, demak siz ular sizni hatto kasalxonagacha kuzatib bordi deb o'ylaysiz? Ha, shunday deb o'ylayman. Men aniq bilaman. Ortimizdan mashina travmatologiyacha keldi. U mashina parkovkaning boshqa qismiga joylashdi va biz kasalxonada bo'lgan vaqtimiz shu yerda qoldi. Keyin Mirzaazizni tez yordam boshqa kasalxonaga olib ketayotganda bu mashina yana uning ortidan ketdi. Skoriy, v kotoriy byl Miraziz. И вы думаете, это та же машина? Bu o'sha hujumchilar bo'lgan mashina deb o'ylaysizmi? Не, другая. Yo'q, boshqa. Men hujumchilar o'tirgan mashinani ko'rmadim. Hozir Mirazizda qanday jarohatlar qayd qilingan? Menga ma'lum bo'lgani, kasalxonada bo'lgan vaqtimda vrach yengil miya chayqalishi bor dedi. Chap oyog'i singani, qoshi usti yorilgani va oyog'ida ham ochiq jarohat borligini aytdi. Miraziz o'zi aytganmidi unga hujum qilishlari mumkinligini? Xavotiri bormidi? У него было такое опасение. Да, у всех у нас было. Да. Hammamizda bor edi. Ha, xavotir bor edi. Ortimdan yurishibdi, meni urushmoqchi shekilli deb aytgandi. Следят, что его захотят побить. Nega bunday xavotirda edi? Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari, postlarini kuzatsangiz, ular bizning davlatimizdagi ba'zi nizomlarga zid ekanini ko'rasiz. Ko'plar bu yerda gapirishni istamaydigan siyosiy mavzular bor edi. Shuningdek, jinsiy ozchiliklarni himoya qilishga urinishlar yo'lidagi chiqishlari bor edi. Va diniy mavzular ham bor. Lekin uning tarkibida biron haqorat yoki davlat qonunlariga qarshi ravishda aytilgan biron gap yo'q edi. Menimcha, uning LGBT huquqlarini himoya qilish yoki siyosiy mavzulardagi chiqishi sabab bo'ldi. LGBT huquqlari himoyasiga kelsak, men bir videoni ko'rdim, unda u LGBT vakillarini qo'llab-quvvatlovchi odamlarni Hasti imom masjidiga yig'ilishga chaqirgan. O'sha yerdagi maydonga kelib, LGBTga dastaklarni izhor qilishga chaqirgan. Unga adovati bo'lganlar mana u masjidga musulmonlar uchun muqaddas joyga chaqiryapti deb qabul qilishdi. Uning o'zi buni provokatsiya deb ko'rmadimi? O'zi u bu bilan kimnidir kechgijlamoqchimidi? Bu provokatsiya emasmi? Siz va u buni qanday talqin qilasizlar? Я не знаю, честно. To'g'risi, men bilmayman. Men bilmayman, u buni qanday talqin qiladi. Biz odatda bunday mavzularda gaplashmaganmiz. Men o'ylashimcha, to'g'risi men bilmayman. Provokatsiyami yoki yo'q, balki kimga qanaqa. Provokatsiya это или нет, наверное, для кого как. Вы не ведёте. Siz uning faoliyatidagi safdoshi emassiz. Ya'ni chiqishlari yo protestlarda ishtirok etmaysiz, shundaymi? Protestlar или высказываниях. Yo'q, men biron marta uning matnlarida yoki videolarida qatnashmaganman. U bir marta anime va K-pop muxlislarini yiqqandi. Men hech qachon ularda ishtirok etmaganman.
А когда у него были эти опасения, что могут напасть? Unda xavotirlar paydo bo'lganida uning fikrini o'zgartirishga uringanmisiz? Miraziz qo'y endi buni provokatsiya deb ko'rishlari mumkin deb aytganmisiz? Miraziz, давай уже они могут это увидеть как провокацию. Я прекрасно понимаю, что Men bilamanki, uni o'zgartirishga urinish zoya ketadi. Uning yelkasida o'zining boshi bor. Boshidanoq munosabatlarimizda shunday yozilmagan kelishuv bor edi. Men uning ishlariga aralashmayman. U ham mening hayotimga aralashmaydi. Albatta biz tushunardik. Uning hayotiga tahdid borligini va bir necha bor muhokama qilgandik. Qo'rqmaysanmi desam, qo'rqaman degan. Balki to'xtarsan, odamlarning ko'plari tushunmaydi, bizda mentalitet boshqa, balki chiqishlaring haddan tashqari keskin bo'layotgandir deganman. Lekin foydasi yo'q edi. Bu hujumdan keyin siz o'zingizni qanday his qilyapsiz? Страшно, честно, страшно. Qo'rqyapman to'g'risi, qo'rqyapman. Ijtimoiy tarmoqlarda, Telegramda, qaysidir gruppada men haqimda ma'lumot qo'yilgan. O'zbek tilida. Mana shu rus qizi uni qo'llab-quvvatlaydi, bilib qo'yinglar deb yozilgan. Bu yozuvni topib berishlarini so'ramoqchiman. Menda albatta biroz qo'rqinch bor. Tunda aniq endi hech qayerga chiqa olmayman. Bu aniq. 2 tunni do'stlarimning uyida o'tkazdim. Chunki uyimga borishga qo'rqaman. Menga advokat tanlash huquqi berilmadi. O'zim mustaqil tarzda topmoqchiman. O'ylashimcha, advokatlar ham bu ishga aralashishdan qo'rqishadi hozir. Lekin men murojaat qilgan bir advokat bu ish allaqachon oldindan hal qilingani, u bilan shug'ullanmasligini aytdi. Bilaman, siz aytdingiz, Mirazizning chiqishlari yo tadbirlariga qatnashmaganman, lekin agar bular ortidan yuzaga kelgan nafrat va zo'ravonliklar hamda junbushga kelgan ehtiroslarni hisobga olsangiz, zo'ravonlikka chaqirayotgan va LGBT dastaklanmasin deyayotgan odamlarga siz nima degan bo'lardingiz? Что бы вы сказали этим людям? А что я могу сказать таким людям? Вы думаете, у меня хоть как-то получится их переубедить? Men unday odamlarga nima deyishim mumkin? Men ularning fikrini o'zgartira olishimga ishonasizmi? O'sha odamlarga erishgan kishilarga yagona aytadiganim, afsuski, sizga matnni noto'g'ri tarjima qilib taqdim qilishgan. Tarjima noto'g'ri qilingan, iqtiboslar uzib olingan, videolardan kesib-kesib olishgan, so'zlar kesib-kesib olinib jumla yasalgan. То есть не полное видео, это то есть вырезанные слова и потом составлена фраза. Но все-таки ну, как... что он... Lekin hasti imomga chaqirgani rus tilida ham aniq bo'lgan. Ha, shunday video bor. Bilmadim. Uni sharhlashni istamayman. Chunki qaysidir ma'noda u provokatsiya. Степени это провокация.